Ugandalik yigit Putin'dan uni o'g'il qilib olishni so'radi. Butunjahon yoshlar festivalida Rossiya prezidenti Vladimir Putin va xorijlik talabalar o'rtasidagi suhbat chog'ida ugandalik Devisa Kampurira Rossiya rahbariga uni o'g'il qilib asrab olish iltimosi bilan murojaat qildi. Talaba Putinga Afrika xalqlari va Rossiya munosabatlari haqida savol berdi va yakunida u shunday dedi: "Aytmoqchimanki, men Afrikadan sizning o'g'lingiz bo'lishni juda xohlar edim, chunki siz mening ustozim bo'lar edingiz, janob prezident." Bunga javoban Rossiya prezidenti ugandalik yigitga "O'g'lim" deya murojaat qildi. "O'g'lim, senga nima deyman?" javoban hazil qildi Putin. "Men senga nafaqat o'g'lim sifatida, balki prezident sifatida ham murojaat qilmoqchiman. Sen endi talabalar kasaba uyushmasi prezidentisan." Suhbat yakunida Putin asrab olingan ishtirokchi va yana bir italiyalik yigitga murojaat qilib, ikkalasini ham sahnaga chiqishni taklif etgan. Taklifdan so'ng yoshlar sahnaga ko'tarildi va Putin bilan birgalikda suratga tushdi. Ukraina uchun 800 ming snaryadga pul yig'ildi. Ukrainaning ittifoqdosh davlatlari Chexiya tashabbusi bilan Ukraina uchun 800 ming snaryad sotib olish uchun zarur bo'lgan pullarni yig'ib bo'ldi. Bu haqda Bloomberg xabar berdi. Fevral oyida bo'lib o'tgan Myunxen konferensiyasida Chexiya prezidenti Petr Pavel Yevropadan tashqarida 800 ming snaryad topgani haqida e'lon qildi. 500 ming dona 155 mm kalibri va 300 ming dona 122 mm kalibri snaryadlarga ega davlatlar ularni sotishga tayyor ekanligini aytdi. Chexiya mablag' yig'ishni e'lon qildi va bu amaliyotni muvofiqlashtirmoqda. Chexiyadan tashqari Germaniya, Fransiya, Polsha, Kanada, Niderlandiya, Daniya, Latviya va Litva pul berishga tayyor. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, shu haftaning boshida mudofa vazirlari va ushbu amaliyotda ishtirok etayotgan xorijiy davlatlar xaridlar tafsilotlari va yetkazib berish jadvalini muhokama qilishlari mumkin. Trampning asosiy raqibi poygani tark etdi. AQSh prezidentligiga Respublikachilar partiyasidan nomzod Nikki Heli prezidentlik poygasidan chiqishini e'lon qildi. Bu haqda u Charlestondagi nutqida ma'lum qildi deb xabar beradi Fox News. "Men amerikaliklar ovozini eshitishni istadim va buni bajardim. Endi hech narsadan afsuslanmayman va endi nomzod bo'lmasam ham ishongan narsam uchun ovozimdan foydalanishni to'xtatmayman", dedi Heli. Bungacha Wall Street Journal Helining rejalari haqida xabar bergan edi. 6 mart kuni bo'lib o'tgan super seshanbada AQShning sobiq prezidenti Donald Tramp va amaldagi davlat rahbari Jo Bayden aksariyat shtatlardagi primerislarda g'olib chiqqani haqida xabar berildi. Ushbu ikki nomzod prezidentlik kursisi uchun kurashishi deyarli aniq bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Nikki Heli avval Janubiy Karolina shtati gubernatori va AQShning BMTdagi maxsus vakili sifatida faoliyat yuritgan. Tez orada yerda kuchli magnit bo'ronlari boshlanishi kutilmoqda. 2024-yilning 9-mart kunlari yerda kuchli magnit bo'ronlari bo'lishi kutilmoqda. Uni hatto butunlay sog'lom odamlar ham his qilishi mumkin. 15, 16, 21 va 22 mart kunlari ham o'rtacha intensivlikda geomagnit tebranishlar kutilmoqda. Oyning so'nggi magnit bo'roni 27-28 mart kunlari ro'y beradi. Bosimning ko'tarilishi va umumiy salomatlikning yomonlashishi kutilmoqda. Shifokorlarning fikriga ko'ra, magnit bo'ronlari yuqori yoki past qon bosimiga moyil bo'lgan yurak-qon tomir kasalliklari bo'lgan odamlarga ta'sir qilishi mumkin. Magnit bo'ronlar qon tomirlarining nazoratsiz torayishi va kengayishiga olib kelganligi sababli mutaxassislar ob-havoga bog'liqlik alomatlari orasida migren, bosh og'rig'i, mushak og'rig'i, apatiya va umumiy zaiflikni aniqlaydilar. Magnit bo'ronlar quyosh yer fizikasining eng muhim elementlaridan biri va uning amaliy qismi bo'lib, u kosmik ob-havo atamasi bilan belgilanadi. Magnit bo'ronlar quyoshdagi tebranishlar natijasida bir necha soatdan bir necha kungacha davom etadigan yer magnit maydonidagi buzilishlardir. Ular sun'iy yo'ldosh va boshqa texnologiyalarga ta'sir qilishi mumkin, shuningdek odamlarning umumiy holati va sog'lig'iga ta'sir etadi. Tibbiyot birlashmasida fohishaxona saqlayotgan ayol ushlandi. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasining xabar uzga ma'lum qilishicha, Shofirkon tumanidagi Qalmaqon mahallasi Qalmaqon qishlog'ida joylashgan tibbiyot birlashmasida fohishaxona saqlagan ayol qo'lga olingan. Xonalardan birida o'ziga avvaldan tanish bo'lgan erkak va ayolning ishqiy munosabatda bo'lishi uchun sharoit yaratib bergan. O'z shaxsiy manfaati yo'lida tibbiyot birlashmasidan g'arazli maqsadda foydalangan ishchi o'z xizmati evaziga 200 ming so'm miqdorda pul olgan. Holat Shofirkon tumani Ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan fohishaxona saqlash borasidagi holatlarni oldini olish va unga qarshi kurashish tezkor tadbiri davomida aniqlangan. Ayni paytda ayolning bundan ilgari ham shu ishga aloqador harakatlari o'rganilib, unga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.
Rossiyada hindlar aldov yo'li bilan urushga jo'natib yuborildi. Hindiston Ukrainadagi frontda Rossiya armiyasi tarkibida bo'lgan 20 ga yaqin fuqarolarini qaytarishga harakat qilmoqda. Ularning oila a'zolarining aytishicha, hindlar yolg'on bahonalar bilan urushga jalb qilingan. Aldanganlarning hikoyalari Hindistonda shov-shuvga aylanib, Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan yaxshi munosabatda bo'lgan hukumatni o'yga solmoqda. Biz ularni ba'zilarini ortga qaytardik va qolganlarini ham qaytarish ustida ishlayapmiz, dedi Tashqi ishlar vazirligi vakili Financial Times nashriga. Vazirlik o'z fuqarolarini Rossiya armiyasidan muddatidan oldin chaqirib olish maqsadida barcha ishlarni faol davom ettirayotganini aytgan. Urushda halok bo'lgan hindlar frontdan uzoqda ishlash va Yevropa ittifoqi bilan chegarada yashash va'dalari bilan aldov yo'lida jalb qilingan. Haydarobodlik Muhammad Imronning aytishicha, uning 30 yoshli ukasi Muhammad Asfan Rossiya armiyasi tarkibida Moskvada ishlash va qisqa vaqt ichida Rossiyada doimiy yashash huquqiga ega bo'lish mumkinligi haqidagi YouTube'da joylangan videoni ko'rib, tuzoqqa tushib qolgan. Yo'qolgan ukasini qidirish uchun u shu hafta Rossiyaga borishni rejalashtirayotganini aytadi. Uning so'zlariga ko'ra, uning ukasi noyabr oyida Moskvaga yetib borgan. Unga imzo qo'yish uchun rus tilidagi shartnoma berilgan. Dekabrda esa Ukrainadagi frontga olib ketilgan. Shundan so'ng u g'oyib bo'lgan. Muhammad Imronning aytishicha, yanvar oyida ukasining armiyadagi sheriklaridan biri Asfanning oyog'iga o'q uzilgani haqida xabar bergan. Bundan tashqari, Hindiston shimolidagi Panjob va Haryana shtatlaridan yangi yil munosabati bilan Rossiyaga sayohat qilgan bir guruh erkaklar qarindoshlariga videolavha yuborib, rasmiylardan zudlik bilan yordam so'rashgan. Videoda ulardan biri sayohatga taklif qilgan odam tomonidan aldanganini va ular Belarusga kelganligini, u yerda vizasiz kirib kelgani uchun Rossiya armiyasiga topshirilganini da'vo qiladi. Ular bizni oldingi saflarga jo'natishmoqchi. Iltimos, Hindistonga zudlik bilan qaytishimizga yordam bering, dedi Gurpreet Singh ismli shaxs. Rossiyaga borgan mehnat muhojirining Rossiya armiyasi bilan shartnoma imzolashga majbur qilayotgani haqidagi xabarlar avval ham bir necha bor yangiragan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ta'kidlashicha, G'azoda bolalarini ko'rinmas ajal ta'qib etmoqda. BMTning Falastin qochqinlariga ko'mak berish bo'yicha Yangi Sharq agentligi G'azoda bolalar ochlik tufayli dunyo ko'z o'ngida halok bo'layotgani haqida bong urmoqda. Qamalda qolgan va gumanitar ko'mak yetib bormayotgan hududdagi 2 yoshgacha bo'lgan har 6-chi bola kuchli ochlikdan aziyat chekmoqda. Birgina 3 mart kuni G'azo sektori shimolida 15 nafar bola oziq-ovqat yetishmovchiligidan nobud bo'ldi. Rasmiy hujjatlarga kiritilmagan o'limlar soni bundan ham ko'proq ekani aytilmoqda. BMT bolalar jamg'armasining Yaqin Sharq va Shimoliy Afrika bo'yicha direktori Adel Xodir ham Isroil blokadasi tufayli G'azoda bolalar, xususan chaqaloqlar o'limi xavfi keskin oshganidan ogohlantirdi. Xalqaro tashkilot vakili tibbiyot xizmat izidan chiqqan hududda bolalar hayotini saqlab qolish 2 karra mushkul ekanligini urg'ulagan. Qayd etilishicha, bolalar ochlik sabab chorva mollariga mo'ljallangan oziqlarni ham iste'mol qilishga majbur bo'lmoqda. Bu esa zaharlanish va boshqa yuqumli kasalliklar xavfini oshirdi. UNICEFga ko'ra, minglab bolalar hayotini saqlab qolish uchun o't ochishni to'xtatish, gumanitar ko'mak va tibbiy xizmat tizimini qayta yo'lga qo'yish lozim. BMT ma'ruzachilari va Falastin tomoni Isroil G'azo aholisini qasddan och qoldirmoqda deb hisoblaydi. Isroil armiyasi Hamas harakati hujumiga javoban G'azo sektoriga bostirib kirgan 2023 yil 7 oktyabrdan buyon 30600 dan ziyod falastinlik, jumladan 13430 nafar bolalar va 8900 nafar xotin-qizlar halok bo'ldi. Ayni paytda G'azoning 2.3 million aholisi hayotiga Isroil bombardimonlaridan tashqari ochlik, tashnalik va yuqumli xastaliklar xavf solib turibdi. 17 yil qisman blokada sharoitida yashagan G'azo sektori 2023 yil oktyabr oyidan buyon to'liq qamal ostida. Hududga suv, oziq-ovqat, yonilg'i kirishi cheklangan. Hagadagi xalqaro sud 2024 yil 26 yanvar kuni qabul qilingan qarorga asosan Isroilga G'azo sektorida genotsid harakatlarining oldini olish va gumanitar vaziyatni yaxshilash uchun barcha choralarni ko'rish majburiyati yuklangan. Ammo Falastin tomoni Isroil xalqaro mahkama qaroridan keyin ham gumanitar ko'mak kelishiga to'sqinlik qilayotgani aytilmoqda. BMTga ko'ra, so'nggi vaqtlarda G'azoda ochlik darajasi 12 barobarga oshgan. Nega Turkmanistonda qora rangdagi avtomobilni tanlash mumkin emas? 2015 yilda Turkmaniston qora rangdagi avtomobillarni mamlakatga olib kirishni taqiqlagan edi. 3 yil o'tib, aholiga mamlakat bo'ylab bunday avtomobillarda sayohat qilish taqiqlandi. Lekin nima uchun? Turkmanistonda qora rangdagi avtomobillardan foydalanishga taqiq joriy qilinganidan keyin bu rangdagi avtomobil egalari ularni qayta bo'yashga majbur. Natijada barcha qora va hatto to'q rangdagi mashinalar oq rangga aylandi. Turkmanistonning iqlimi juda issiq, shuning uchun yozda
yozda qora mashinalar qizib ketadi va ular ichidagi harorat sog'liq uchun xavfli bo'lishi mumkin. Ammo bu taqiq kelib chiqishining yana bir versiyasi bor. Turkmanistonning amaldagi prezidentining otasi o'g'liga qadar 15 yil mamlakatni boshqargan. Ma'lumki, u qora va boshqa to'q ranglarni yoqtirmagan va oqni yaxshi ko'rgan. Hatto uning korteji ham oq rangli mashinalardan iborat edi. Natijada sobiq prezidentning bunday imtiyozlari mamlakatning barcha fuqarolari uchun majburiy bo'lib qoldi. Bugundan barcha gaz zapravkalari ochiladi. Tabiiy gaz bosimining me'yoriy sxemaga qaytgani munosabati bilan bugundan e'tiboran mamlakatimizdagi barcha avtomobillarga gaz to'ldirish kompressor shoxobchalari ochiladi. Eslatib o'tamiz, metan zapravkalar ish faoliyatiga fevral oyining o'rtalarida cheklovlar kiritilgan edi.